Bir kişi mescide kirib gelse, imam rukuga ketib qoldi. U niyat qilib kirib kelyapti. O'z masjidga kirib kelayotgan paytda niyati bor. Masalan, hozir mana kechikib keldi kimdir. Peshin namozini o'qiyman deb tahorat olishdan niyat boshlangan. To'g'rimi? Niyat peshin namozi bo'lgan. Kirib keldi, imom ruku qilayotgan ekan. Kirib kelib, niyatni mustahkamlab, tilda ham aytib, mustahab holatini ham amalga oshirib, safga turib olib, ya'ni bo'sh joy bo'lsa safni to'ldirib keyin Allohu akbar deb kirish takbiri, ya'ni takbir avval deyiladi, tahrima, takbir tahrima. Shuni Allohu akbar deb quloqni qoqib, qo'lni bog'lab, keyin yana Allohu akbar deb rukuga borish kerakmi? Yoki bitta Allohu akbar deb turib, shuni o'zi bilan rukuga ketaversa bo'ladimi degan masala. Adashmasam shunaqa? Ha. Xo'p, shuni ikkita ruku, ikkita anaqa bilaga ulgura olsang, imom rukuda uzoqroq turadigan bo'lsa, Allohu akbar deb turib qo'l bog'lab, keyin yana bir marta Allohu akbar deb rukuga borsa, bu ham durust. Ikkinchisi ham durust. Agar imom rukuda ko'p turmasligi ma'lum bo'lib qolsa, Allohu akbar deb quloq qoqib turib, shuni o'zi bilan keyingi takbirni aytmasa rukuga bora borsa ham bo'laveradi. Nimaga desa, ulamolarimiz bu yerda usuli fiqh qonun qoidasini amalga solishadi. Joriy qilishadi. Qandoq usuli fiqh qonun qoidasi desa, farzlarni ichiga sunnatdan nafilda kiritib yuboriladi. Birinchi takbir farz. To'g'rimi? Allohu akbar deb namozga kirishish takbiri tahrima farz bu takbir. Keyingi intiqol namozning ichidagi harakatlarni o'zgarayotgan paytda takbirlar bor. Engashda Allohu akbar, turishda samiyallohu liman hamida, sajdaga borish yana Allohu akbar. Shuni intiqol takbirotlari deyiladi. Ya'ni bir harakatdan ikkinchi harakatga ko'chib o'tish uchun takbir aytish. Bu takbirlarni aytish sunnat. Endi o'sha Allohu akbar deb farz takbirni aytib turib, shuni o'zi bilan rukuga borsa bo'ladi. Rukuga borayotgan paytda alohida Allohu akbar deyish shart emas, chunki u sunnat bo'lgan takbir mana bu farz takbirning ichiga kirib ketadi. Bitta takbir bilan ikkita harakat bo'ladi. Namozga kirishish va rukuga borish takbiri o'sha bitta takbirni o'zi bilan kifoya qiladi. O'zi aslida namozga bilasizlar shoshilmasdan kelish kerak. Dupur-dupur qilmasdan, yugurmasdan, to'polon qilmasdan, sokin, xotirjam, xalovat topib kelaverasiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida aytganlar. Shoshilmanglar, dupur-dupur qilmanglar. Kelinglar, xotirjam kelinglar, o'z hay'atlaringda kelinglar. Ulgurganlaringni imom bilan o'qiysizlar, ulgurmay qolganlaringni o'zlaring o'qib olasizlar deganlar. Shu, hech qanday muammo yo'q. Mayli bir rakatga kechga qolarsiz. İki rakat kechga qolarsiz. Yo'q, endi men shu rakatni topishim kerak deb yugurib kirib kelib, dupur-dupur qilib, Allohu akbarga qo'shilib, shoshqaloqlik qilishing bu sunnatga xilof. Karohiyati bor, ya'ni makruh holat bo'ladi. Shuning uchun xotirjam kirib kelinadi, ulgurgancha imom bilan o'qiladi, qolganini keyin o'zi imom salom bergandan keyin turib o'qib boraveradi.